Kelishinglar yaxshilab, BYD Champion, BYD Song Plus modellariga полный ходовой aksiyasini beryapmiz. Hali bunaqasi bo'lmagan, hech kim qilmagan ham, bizda bo'lyapti birinchi marta. Mana bunaqa yangi to'rtta amortizator, ikkita oldi, ikkita orqa, ikkita oldi рычаг, mana bu сайлентблоклari усиленный qilingan, ichi to'liq rezinkali. Keyin ikkita oldi sharnir original, ikkita наконечник o'ziniki original, ikkita шаровой original o'ziniki, ikkita orqa stabilizator стойка, ikkita oldi stabilizator стойка va orqa shtangani ichidagi сайлентблок плавающий шаровой lari. Mana shu narsa, sanab o'tgan narsalarim BYD Avtomasterda uchta manzilimizda ham, Yunusobodda ham, Chilonzorda ham, Sergelida ham shu narsalarni qilib beramiz. Song Plus, Champion modellariga. Man sanab o'tgan narsalarim hammasi ish haqlari bilan birga 10 million so'm. Kelib bemalol qildirib ketsanglar bo'ladi. Bilsanglar agarda bizani bundan oldingi aksiya berganimizda to'rtta yangi amortizator va ikkita oldin усиленный сайлентблок рычаг i bilan qilib berganmiz. Bu aksiyamiz hali ham davom etyapti. Bu aksiyamiz bo'lsa 5 million so'm. Lekin общий полный qiladigan bo'lsak 10 million so'm. Agarda kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Fathulla deb 33 153 53 53 ga telefon qilaverasizlar. Layk bosib yaqinlar jo'natib qo'yinglar, xabardor bo'lishsin.